Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalining ashaddiy muxlislari. Bormisiz, omonmisiz? Bu gal ko'rsatuvimizda birozgina o'zgarish bo'ldi. U ham bo'lsa, Zeboning o'rnini Ruxshon egalladi. Ha, men bu galgi ko'rsatuvda Kamina Ekamtarin, Ruxshona Turg'unova va Hayot Choriyev bilan birga bo'lasiz. Agarda tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Hayot, hayot, o'rtasiga turib oling. Yo'q, to'xta. To'xta, to'xta, to'xta. Alo. O'rtasiga turib olasiz, xo'p? O'rtasiga o'ysa? Yo'q, to'xta. Ketdi. Turing ağır. Yok, ne olsun ki bu ne şapkatsızlık? Rahat görmeyim ben. Bir, iki. Agar borib, mashinada o'taman desam, shimim qo'l bo'ladi, ko'rsatuvga chiqishim foydali. Yo'q, o'ting, mas 100 ming beraman. Bering birinchi. Yo'q, anoda turib tur, yuzagimda tur. O'ting, o'ting, o'ting. Yo'q. 100 ming beraman. Bittak. Ha? Taqqa o'taman. 100 ming bermagan Ruxshona bo'lsin. Yok, insafsız bozsun. İnsafsız, anlı mı? İnsafsız bulurum ama. Anlı mı? Beni alın, git. Git, git, git. Bir. Yok, ben selam, ben selam duramam, siz otasın. Bir. İki. Bir. İki, üç, üç. Ko'rsatuvni o'zim davom ettirsam kerak. Kim sizga sakrang dedi hayot? O'zingizga bunday shafqatsizlikni ravo ko'rishingiz kerak yo'q. Mikrofonimizga hattoki. Go'zallik qurbonlik talab qiladi deganlardek, ko'rsatuvimiz ham qurbonlik talab qildi. Mana shu ahvolga kelib qoldim. Lekin men aytmagandim. Yuzing berasiz endi baribir. Tanımıyor. İnsafsızlar katoriye kırdı Ruxshona. Vasili, Vasili, Vasya! Kayada sen Vasya, Vasya! Oynayınız, avval özünüzle tanıştırın. Ben Kadir Ruslan. Qatoroq. Men Xoliqov Ruslan, shu yerda ishlayman. Bo'ldi, sizga savol taqdim etaman. Agar savolimizni javobini bilsangiz, o'yinimiz g'olibiga aylanasiz. Agar bilmasangiz, shart bajarasiz. Baylimi? Ha, beringchi. Xo'p. Kameraga ozgina yuzlanamiz. Stolning 4 ta burchagi bor. Uning bir burchagini kesib yuborsak, nechta burchak qoladi? Nechta? 5 ta. İşte, mayli. Zaldan yordam olishga shartini bajardingiz. Xo'p. Nima yashil bo'lganda toza hisoblanadi-yu, oq bo'lsa tozalash zarur. Nima yashil bo'lganda toza hisoblanadi? Toza hisoblanadi-yu, lekin oq bo'lsa tozalash zarur. Yashil narsada? Yashil narsa. Yo'q, yaxshilab mantiqli o'ylang. Savol boshqa tamaylimi? Nima yashil bo'lganda toza hisoblanadi-yu, oq bo'lsa tozalash zarur. Bilmadim. Bilmadingiz, bu maktab doskasi edi. Endi shartimizni bajarasiz. Telefoningizdan eng yaqin o'rtog'ingizga, hazil ko'tara oladigan odamingizga telefon qiling. Va bizning so'zlarimizni men sizga so'zlar taqdim etaman va ana shu so'zlardan siz sizlarni ishtirok etkazib, gap tuzib bunga aytib berishingiz zarur. Bo'ladimi?
Zampır, mis kaymak, deniz. Şartlı ne kılmış gerek de, etmesin gerek. Yok, etmeyin. O indi yarım geçirken de, kardeşmeyim ben deyip kalmayın fakat, hop. Ne buldu mu, şu üçte şart mı fakat? Şu üçtesi, eğer doğru devam ettirseniz, ben sizce yine az yine sözler veririm. Ve siz mi kıyınlaş maksadı da bu. Bunu da bu, ne demek çıkardı bize? Yaşlar kanalı. Yaşlar kanalı, var mı siz kursatın? Alev, Abbas, yakışı mısın? Bugün kalampır yedin mi? Yok. Ne için yemedin? Bir tasım sıkayım, kabir hemen de kentte kalampır yedin mi kendi? Ne kabir hemen de kentte? Sıkayım yok. Yedim, yedim. Bu mesela kütüp dur, ağzı tenisler gibi arasalar, sıkayım kabir hemen. Uşa min etken bola. Hayır mı bu bakken? Sen yakın rakla. Abbas. Bugün boyun bak takip yok mu? Ayağın ağırımı yaptın mı özü? Ayağın mı? Teniske varsın kırak ki. Uşan ayağın ağırımı yaptın mı? Kahve bakma içip dursa mı? Kahve kofi içip dursa mı değil mi? Kahve içip dursa mı kahve? Yok. Davay gavlaşalımıza gel. Kahve çatakon, çerçevay. Biz devam ettiramız, hayalsiz yana biri. Uçurup kalar. Gelin bir dakika. Adi yine soru veririz. Sorumuzu cevap verirseniz oyunumuz galip gelinirsiniz. Eğer ne doğru cevap verirseniz şartımız var, şart becerirsiniz. Maylı mı? Oraya kıyılmaz şartımız. Telefon falan bağlı. Oraya özünüzü kıyılamaysınız. Maylı mı? Gitti mi? Halk soru. Stolning to'rtta burchagi bor. Uning bir burchagini kesib yuborsak, nechta burchak qoladi? 3ta. 3ta? Yaxshilab o'ylab. Yo'q, 6ta. 5ta, 5ta. 5ta qanaqasi? Yo'q, keling, yo'q, kameradan ketib qolmang, og'ir. Burchak kesilsa, 2ta burchak bo'ladi. Ha, to'g'ri, xo'p. Och qoringa nechta tuxum yeyish mumkin? 2ta. 2ta. Yok, bitti yiyiş mümkün çünkü kengileri bitti yegenizdeki karnınız toklaşadı ve kengileri tok karın giyiladı. Hop, şimdi şartımızı bacarasız. Şartımız şuna ibaret ki, siz kontaktinizdeki uzunginizin yakınınızda telefon kılasız. Hazırlığını kotar aladığın yakınınızda telefon kılasız. Ve bana şu sözler iştirak edip gap etersiniz şimdi. Yok ki, çünkü adı gaplaşıp getip şunlarını iştirak etseniz buldu. Alo. Yaxshi misiz? Ha, pista chaqib o'tiribsizmi? Nima gapi? Pista chaqib o'tiribsizmi? Ha. Salla o'ralgan potetingiz sizdami? Salla o'ralgan potetingiz sizdami? Kulbada borgandik. Eslab oldingizmi? Juda qiziq bo'lgandi. Ummon qo'shig'ini sevasizmi? Ummonni qo'shiqlarini sevasizmi? Binomnichi? Binomni qo'shig'ini yaxshi ko'rasizmi? Yo'q. Hazil edi. Siz
sizga kattakon rahmat. Endi shu fursatdan foydalanib, o'zingizni yaqiningizga, jumladan shu insonga ham o'zingizni tilaklaringiz va salomlaringizni yo'llashingiz mumkin. Men Buxorodan Toshkentga turmushga chiqqanman. Buxorolik ota-onamga kattakon rahmat. Meni shuncha tarbiyalab, katta qilib, tashkillarga uzatganlari uchun va turmush o'rtog'imga ham katta rahmat. Meni shu yerga ishga olib kelganlari uchun. Rahmat sizga ham kattakon. Charchamang. Juda ham mart ayol ekanlar, chunki uncha-muncha insonni qo'lidan kelmaydi umr yo'ldoshiga telefon qilib hazil qilish. Ayniqsa bizning bormisiz ko'rsatuvda-ya. Qoyil. Hayotsiz yana bir odamni topishga yo'l oldik. Sizga savollar taqdim etaman. Agar topa olsangiz, o'yinimiz g'olibiga aylanasiz. Topa olmasangiz, shartlarimni bajarasiz. Voylova. Qani ketdik. Xo'p, 1dan 100 gacha sonlar orasida nechta 9 mavjud? Sanab ko'ring. 1, 10, 9, 19. Yaxshi bo'ling. 10 10 ta. Qat'iy javobi? Yo'q, adashdingiz. 20 ta edi. Xo'p, endi shart bajarasiz. Shartimiz uchun eng yaqin o'rtog'ingizga, do'stingizga, hazil ko'taradigan odamingizga qo'ng'iroq qilishingiz zarur. Alo. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Samadizmi? Ha. Aka, kecha aytgan qalampirim olib keldingizmi? Kecha qalampirim olib keldingizmi? Qayerda? Yo'q. Achchiqmi o'ziga o'xshagan? Ha, shunaqa. Ha, unga marojni qo'shmoqchi edim, bo'ladimi? Muzqaymoq qo'shsam bo'ladimi ichiga? Bo'ladi, ishqalab marojni qo'shsam bo'ladi. Kelasi aralash qalay bo'lar ekan? Prosta tennisga bormoqchi edim-da. Tennisga bormoqchi edim, tennis o'ynagan edim. Oboraman o'shda takoy mazza qilib. Ha, yimadi o'tam chiqdi, mayli bo'ladi. Jallod bormi o'tdi, jallod? Jallod? Jallod chiqib qolsa. Ha, o'zi jallodni berib qo'yamiz qalampir. Yo, unaqa men jossiz bo'lib turasizmi siz? Ha, bo'ldi. Normal bo'ldim aka. Kim? Normalmi, anaqa ideya? Ha, zo'r, yoqdi. Faktda prosta aka bu. Ha, bilaman. Rahmat kattakon. Charchamang. Xo'p, val. Biz esa yana davom etamiz. Bo'ldi, hayotsiz olish qiyin ekan. Ikkitasini eplash oson bo'lmayapti hayot. Tezroq chiqsangiz. Hayotsizlik qiynamoqda meni. Qayerdasiz hayot? Sizni kutmoqdamiz. Butun bir jamoamiz sizni kutmoqda. To'xtang, to'xtang, bir daqiqa mayli. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Uydagilarga salom ayting, salom va tabriklaringiz bormi? Salom hammaga uydagilarga. Men bir o'zim aylanyapman. Bir o'zingiz? Bir o'zlari aylanib yuribdi. Ashxobodda bir o'zi aylanish qiyin. Mana men hozir. Qaytdingizmi? Darrov keldim. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qiziqarli o'yin o'ynab yuribmiz-da endi. Savol beramiz. Savol javobini topsangiz, barcha yaqin insonlaringizga salom va tabriklarni yo'llaysiz. Agar topa olmasangiz, kichik bir shartimiz bor, o'shani bajarishingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Tayyormisiz? Tayyorman. Boshlaysiz. Xo'p, birinchi savolim. Saudiya Arabistoni mamlakatida nechta daryo bor? Daryo Saudiya Arabistonida yo'q daryo. Qoyil. Xo'p, o'rmonga qachongacha kirish mumkin? Qachongacha kirish mumkin? Yong'in
yong'in bo'layotganmisiz-da? Yo'q, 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 adashyapsiz. Yong'in bo'layotganida kirish mumkin deyman. Mumkin emas-da? Ha. Yo'q, yaxshilab o'ylab ko'ring. Yana mantiqli o'ylang. O'rmonga-mi? O'rmonga. Topolmadingiz? Yo'q, yo'q. Savol javobini aytamiz. O'rtasiga borguncha kirish mumkin, chunki undan keyin chiqish boshlanadi. Hozir. Shartimiz bajarasiz. Kech bo'lganda. Yaqin do'st bo'lsa, kech bo'lgandami, kunduzimi, unga farqi yo'q. Yaqin emasga o'xshayapti shekilli. Yo'q, ko'taradi, ko'taradi, ko'taradilar. Ko'tarding tezmi? Alo. Tinchmi, ishlar yaxshimi? Mana bu bo'yin bog'ingiz bormi desiz, galstugingiz? Sizda yo'qmi? Oyoq qalay, oyoq og'rimayaptimi, tuzalib qoldimi? Oyoq? Ha. Borgunimcha anu qahva tayyorlab qo'ying, kofemi nimadirlar. Qazilar bilan. Chin qalbdan faqat. Dumbralan chalib. Yo'q, yo'q. Endi ketaman. Ummon nashlalarni qo'yib, benom nashlalarni qo'yib. Hazirlashib. Mana kayfiz tafqanimni yotasam. Chimaganman shu paytgacha. Jallotmisiz? Nima josus? Ha, josus kinosi bor edi-yu, kecha ko'rgan. Ha. O'sha faktlar asosiga qurilgan-da o'sha kino. Mayli, falsafa fanlaridan Shakira bilan birga yurib, fantastik kinolar ko'rarmiz. Xarosho. Bo'pti. Sog' bo'ling. Rahmat katta aka, maroqli suhbat uchun sizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana shu fursatlardan foydalangan holda barcha yaqin insonlaringizga salom va tabriklarni yo'llashingiz mumkin. Hammaga salom. Uydagilar ko'rayotgan bo'lsanglar, tanishlar, ishxonadagilar, hammaga omad. Vaqtingizdan shunaqa maroqli o'tkazinglar. Hayot bir marta beriladi. Ishchilib o'tib ketmanglar, parkda bir o'zinglar faqat. Hayot bir marta beriladi, men aytmadilar. Ismim Hayot o'shancha. Rahmat katta aka. Ha, aka. Parkda bir o'zingizlar aylaninglar degan gapiga e'tiborliroq bo'ling. E'tiborli bo'linglar. Bir o'zimman, mana hech kim yo'q. Sog' bo'linglar. Rahmat katta aka, charchamay. Ha, Ruxshona, yomonsiz-da. Nega? Shu sirlarni ochib qo'yaverasiz-da. Bitta sirni ikkita inson bildimi? Demak, u sir emas. Yo'q. Ikkitamiz, uchtamiz, to'rttamiz, beshtamiz ko'pchilik bilibdi-da. Demak, siz mendan nimandir so'ramoqchi emasmisiz? Qalay bo'ldi? Nima qalay bo'ldi? Chunda, xalq chunda. Bo'pti, davom etamiz, ketdi. Hayot, mendachi bitta savol bor-da. Ha. 200 qata quritdingiz. Shu qo'l quritadigan moslama bor-ku. Ha. Shu yordamda quritdim. Qalay, bilinmayaptimi? Yo'q, zo'r. 100 ming yordibdi lekin. Pulis kerak emas, mayli derdim-u, lekin uchinchi. Yo'q, aytdilar, aytdilar. Pulis degan bo'lar edim. Degan bo'lar edim. Degan bo'lar edim dedim. Hali siz gapim davomini eshitdingmi? Kesib olamiz o'sha joyini. Montajchilarimiz bilan o'zim gaplashaman. Hech bo'lmasa shimimni pulini berarsiz. 150 ming, 150 ming, 200 ming, 300 ming. Foydasi yo'q bu qizga gapirganda. Doim shunaqa, bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aynan bir daqiqaga. Nima xayol surib turibsiz? Kimni yoki nimani xayolini suryapsiz? Sheriklarni. Biz zo'r o'yin o'ynayapmiz, ishtirok etasizmi? Mayli. Biz sizga savollar beramiz, agar savol javobini topsangiz, o'shlar kanal orqali barcha yaqin insonlaringizga salom va tabriklarimni yo'llaysiz. Agar topolmasangiz, kichik bir shartimiz bor, bajarishingiz kerak bo'ladi. Baribir salom yo'llaysiz lekin. Tayyormisiz? Biz sizga savol beramiz, boshlang. Xo'p. Och qoringa nechta tuxum yeyish mumkin? Och qoringa? O'zidan. Nechta 6 yeyish? 5-ta 6-ta. Siz demak och qorin bilan 5-6-ta tuxum yeya olasiz. Yeya olaman. Afsuski javobingiz noto'g'ri. Chunki bitta tuxum yegandan keyin qolgan to'q qorin yeyiladi.
Çünkü bitta tuxum bilan qorningiz och bo'lmaydi. Savol mantiqi. Topolmadingiz, shartimizni bajarishingiz kerak bular. Shartni telefon orqali bajaramiz. Mayli, telefoningizni oling. Hazilni tushunadigan yaqin o'rtoqlaringiz bormi? Hazilni tushunadigan bor. Alo. Alo, do'stim, vaziyat yaxshimi? O'zi yaxshimi? Ha, rahmat. Do'stim, tushingizda jallodlik qilganmisiz? Tushingizda jallodlik qilganmisiz? Ha, hozir javob bering. Jallodlik qilishgan. Hozir jossizlik qilyapsizmi? Hozir jossizlik qilyapsizmi? Hozir jossizlik qilyapsizmi? Faktlar bilan aytyapman-da hozir. Faktlarni. Men sizni ko'rgandim-da jallodlik qilganingizni. Jallodlik qilganmi? Jallodlik qanday? Masalan, jallodlik deganda faqat odamlar emas, tushunchasi yo hayvon bo'lsa-da, masalan, suv o'ldirganman, tovon o'ldirganman. Ha, men falsafada o'qiganman-da do'stim. Men falsafada o'qiganman. Shakira bilan. Shakira bilan. Fantastikani yaxshi ko'raman. Nimani? Fantastikani. Nimani? Fantastika. Ha? Nima qilay endi shunga? Fantastikani yaxshi ko'raman. Ha. Fantastikani yaxshi ko'rsa, endi fantastik ish bo'lmaydi, to'g'rimi? Mayli-da do'stim, telefon qo'yaraman o'zim. Mayli do'stim, telefon qo'yaraman. Ha. Rahmat, rahmat do'stim. Hozir telefon qo'yaraman. Rahmat kattakon, maroqli suhbat uchun. Ichkariga kirsam maylimi? Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Tanishib olaylik. Muhammad. Muhammad, tanishganimizdan xursandman. Mening ismim Hayot. Yaxshi Mursal Qushona bo'ladi. Charchamayapsizlarmi ishlar bilan? Yo, bo'ladi, yaxshi. Qalay bo'lyapti? Soqqani soqqaga urib. Issiqda issiq demay, sovuqda sovuq demay yuribsizmi axir? Ha, rahmat, yaxshi. Sovuqni o'ylayotganimda issiq bo'lyapti lekin. Sizni aytayapman-da. O'yin o'ynayapmiz. Zo'r o'yin. Biz sizga savol beramiz. Savolning javobini topsangiz, o'yinimizda g'olibiga aylanasiz va yaqin insonlaringizga salom va tabriklarni ham yo'llaysiz. Agar topa olmasangiz, kichik bir shartimiz bor, uni bajarishingiz kerak bo'ladi. Nima qilish kerak bo'ladi? Shu bizga hot dogdan yoki hamburgerlardan ikkitadan berishingiz kerak bo'ladi. Desam hazillashgan bo'laman. Kichik bir shartimiz bor, telefon bilan bo'ladigan. O'shani bajarishingiz kerak bo'ladi. Ha, hop, hop. Tayyormisiz? Savolingiz. Xo'p. Yarimta olma nimaga o'xshaydi? Yarimta olmani shunoq kesib tashlasak, nimaga o'xshaydi? Yaxshilab o'ylab ko'ring, mantiqan. Yarimta olma nimaga o'xshashi mumkin? O'ylay-o'ylay. iPhone'ga o'xshar va. Ancha iPhone'ga o'xshaydi. Ishlangan. Yo'q. Sizni boshlovchimiz chaqirtmoqdalar. Men sizga yordam beraman. Yaxshilab o'ylang. Yarimta olma nimaga o'xshaydi? Yarimta deyishini qarang bu qizni. Topolmasam kerak ancha. Savollarga javob berish mobaynida o'z ishlarini ham qilmoqdalar. Haqiqiy oshpaz shunday bo'lsa kerak. Mayli. Javobini aytaveraylik. Yarimta olma o'sha kesilgan yarimta olmaga o'xshaydi. Ikkinchi yarmiga, ya'ni o'zining ikkinchi yarmiga o'xshaydi. Ana shunday edi, mantiqiy edi. Endi shartimizni bajarishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, telefonni olasiz.
Hop, telefoningizni oling. Hazilni tushunadigan yaqin insonlaringiz bormi? Yaqin do'stlaringizmi? Bor, bor, endi ular telefon olarmikan? Qarang, qo'ng'iroq qilmasdan oldin, qarang, qo'ng'iroq qilmasdan oldin men sizga tushuntirib o'tayman. Sizga mana bunday so'zlarni ko'rsatamiz. Mana shu so'zlar asosida gaplar tuzib gaplashishingiz kerak bo'ladi. O'z ko'taradilarmi degan savol tug'iladi. Balki ko'tarar. Alo. Bobur, yaxshimisiz? Ha, qachon oxirgi marta o'choqda ovqat qildingiz? Nima? O'choqda ovqat qilganmidingiz oxirgi marta? Ha, qilganmidim. Balki sahroda qilgandirsiz? Yo'q, yo'q, sahroda emas. Anonda, daryo bo'yida. Bo'yida qachon oxirgi marta tandirga non yopdingiz? Non yopishni bilmayman, lekin. Ha, shu gaplaringizga shayda bo'ldi. Ya, nima shayda bo'ldi? Molxonada mollaringiz bormi? Yo, molxonada mol qolmagan. Qo'y qo'rqitib turibdi. Ha. Voy, gitara qo'yib ketdi bor. Gitara chalishdi bilan ular? Yo, yo, pianino chalardim o'zim. Tuproq. Ha. Tuproq berganmisiz ularga? Tuproq. Tuproq. Tuproq berish kerak. Qo'ylarga, qo'ylarga. Siz yoshligingizda qo'ydan qo'y yasarmadingiz? Aha, yasaganmiz. Umman yoqadimi sizga umman? Umman yoqadi? Ha. Yo, dengiz yoqadi. Okean. Balki binomdir. Yo, nomi bor okean. Ha. Hazil edi bu. Okean. Okean. Ha, hazil edi bu. Prosta de, hazil edi. Hazil yo, parfumeriya yo, parfumeriya yo. Hazil, hazil edeyim ha. Bormisiz ko'rsatuvning bu galgi soni ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ko'rsatuvimizni suratga olishda yaqindan yordam bergan Ashxobod sayilgoh rahbariyatiga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Biz esa madaniy hordiq olamiz. Bormisiz ko'rsatuvning keyingi sonlarida ko'rishamiz.